Yo'q, hamma YouTube sizlar bilan Jasur MC bilan tanishlar. Men bugun Schoolboydagi koronavirusdagi uyda qurdim. O'xshagan tomosha like bosib qo'yapsiz. O'xshagan mayli, yo'q, like bosmanglar. Chiroyli chiqqan, chiroyli chiqqan tanishlar. U mashinasi. Mashinasi bo'ladi. Ko'rsatadilar. Bu eshigi, mana koridor. Bu taraf, bu skladi. Mana bomber. Mana bu shu Schoolboy rayonidagi zona. Sardor ham shu bisketdan so'raman. Endi aqlim yo'q ekan. Mesela men burun qurganim yo'q. Sardor MC bilan qurdim, quruvchi bilan. Bu tarafda oshxona. Mana eski qurgan bo'lishlar buni. Mana shunaqa joylar. Mana bu deraza ochish uchun joy bilasizlar, derazalar bu yoqda. Endi bu tomonda esa bu bolakayning xonasi. Andreyevning shkafi, polkalari, chiroyli bo'lgan bo'lsa, juda ham chiroyli qo'ygan yo'qmashlarman. Otasining xonasi o'tirib televizor futbolni ko'radi. Stoli, tagidan qizlar mana mayda otasi mashinasini ko'radi. Bu tarafda esa o'zlar mana xonasi, otasi xonasi. Pastdagi bo'lganida mana xonasi nimadir bo'ladi, shanklar mine turadi, mine bu xonasi sal qanday xonasini qanday bilmadim, shuncha o'sha qilib qo'ydim men. Hozir chiqaman sizlarga uyni ham ko'rsatishga kerak bo'lmasalar, uyni ham joy ko'rib chiqdim. O'sha yana qarasa qaysi uyni quray? Mendagi uylardagi bu tomga chiqish joyi mana. Tomni yorug' qilib yubordim. Hali bu bitmagan. Mana yonida qurdim kabelni. Ana bu tarafda mana shunaqa ko'rinish tomoshalar. Menimcha tom juda ham tepaga ko'tarilib ketgan deb o'ylayman. Maktab, aytgancha omonchilar, bu yuksalayotgan qishloq. O'sha omonchilar, yana nima quray? Men shu versiyada men bir o'zim qurganim yo'q. Menga bir timdagi yordam berdi. Tirimda yordam berdi. Uni ismi Sardor MC, chala YouTuber. Uni hali 20 ta ham oshgandi yo'q. Omonchilar, kanalga obuna bo'ling. Obuna bo'lsangiz, obuna bu YouTuberlar uchun masalan, men uchun motivatsiya. Obuna bo'lmasa motivatsiya ham bo'lmaydi, omonchilar. O'sha xato bu karta serial ham olaman. O'sha siz o'sha obuna bo'lishingiz kerak. Bobikcha, qandaysan, tuzuk? O'sha kuchuk kichasan. Mana mashinchasi. Lekin o'sha chiroyli ham qura olmadim. Qanaqa dekoratsiyalashni bilmadim. Andreev. Tomoshalar. Shu videoni shu joyda tugatamiz. Shu kartada serial ham olishimiz mumkin. Shuning kanalimizga obuna va like bosinglar. Shunda masalan, shunda motivatsiyalar ko'p bo'ladi va seriallar va videolar ko'p bo'ladi. Sizlar kanalimizga obuna bo'ling, like bosinglar. Masalan, videomiz tugadi.